العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. Ammo ba'd, Alloh subhanahu va taolodan madad so'rab hidoya darsimizni davom ettiramiz. Fayda sollal fajra yawma tarbiya. Agar tarbiya kunida bomdod namozini o'qisa Makkada, Minoga qarab chiqib ketadi. Fayuqimu biha, Minoda turadi, hatto bomdod o'qiydi fajr min yawma Arafa. Arafa kuni bomdodini o'qiguncha. Arafa kuni bomdodni o'qigandan keyin nimaga chiqadi? Arafat tog'iga chiqib ketadi. Arafat tog'iga Minodan rivoyatda kelganligi uchunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam fajrni tarviya kunida fajrni Makkada o'qidilar. Falamma tala'ati shamsu roha ila Mina. Quyosh chiqqach Minoga qarab ketdilar. Fasolla bi Mina az-zuhra wal asra wal maghriba wal isha'a wal fajra. Va Minoda peshinni, asrni, shomni, xuftonni, bomdodni o'qidilar. Summa roha ila Arafat. Keyin Arafatga qarab ketdilar. Walau bata bi Makkata laylata Arafa. Agar Arafa kechasi Makkada tunab qolsa va Makkada bomdodni o'qisa, summa g'oda ila Arafat, keyin to'g'ri Arafatga chiqib ketsa va Minodan o'tib ketsa bo'laveradi bu ham. Hozir odamlar o'sha dankasi odamlarga juda qul kelayotgan gap bu. Minoga bor, yerdan joylash, u palatkalarga joylash kerak. Ancha mashaqqatda Minoga borib nima qilish. Odamlar osonini izlab qolgan. Ruxsat qayda ruxsat bo'lsa, osoni bo'lsa o'sha zip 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 bajarsa-da, ammo bir hali ham yuribsizlar, biz qachon yilqi bo'ldik deyish uchun. Sizlar endi ketyapsizlar, biz qachon yilqi borib keldik degan kayfini surish uchun iloji boricha tezroq bajardi, ruxsatlarni oladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollarga ruxsat bergan, cho'ponlarga ruxsat bergan o'rinlardan undan xalq foydalanadi. O'zi hajdan maqsad nima berdi? Hajdan maqsad mana shu ko'chib Allohga ibodat qilish. Odamlar to'da bo'lib turib bir joyga boradi, Arafatga boradi. Bo'lmasa hozir borib kelsa bo'lmaydi mu Arafatga? Hech kim yo'q, maza qilib duo qilib keladi desangiz. Demak, mashruh bo'lgan narsa bilan qilish kerak hammasini. O'sha odam tez bajarish, oldin bajarib olish, oson bajarib olish emas. O'sha xotirjam qilinsa hammasi joy-joyida bo'laveradi o'zi. Odamlar o'ziga o'zi qiladi. Bir xillar aynan o'sha to'palangni sababchisi bo'lsa, ba'zilar shundan qochib sunnatdan yuz o'giradi. Minoda umuman tunamaydi. Bu yerdan shunday gasinsaga qarab turib taksimini qoqib yuboradi. Bor Minoda odamlar, Minoda hamma sunnat Minoda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Minoda tunadilar. Bular Minoda tunamaydi, to'g'ri kelib gasinsaga kelib uxlab xotirjam konditsionerlik joyida yotadi. Bu narsa o'sha rohatni istagan odam ibodati chala bo'lib mana shu sunnatga xilof bo'ladi. Xullas bo'lami degan narsada, endi agarda Makkadan to'g'ri birdaniga Arafatga borsa, Mino vodiysidan o'tib ketib qolsa bo'ladi deyapti. Li'annahu la yata'allaqu bi Mina fi hadha al-yawm iqomatu nusuk. Chunki bu kunda, yawmut tarviya kunida Minoda bir ibodatlarni bajarish taalluq topmaydi. Lekin Rasululloh nima qilganlar? Xudu anni manasikakum. Ibodatlaringni mendan olinglar dedilarmi? Rasululloh qanday qilgan bo'lsalar o'shanday qilish kerak. U yerda nusuk bormi yo'qmi qiziqtirmas kerak odamni. Rasululloh shu yerdan o'tdilar, biz ham shunday o'tamiz. Rasululloh ruxsat bergan joylarida bo'layotgan bo'lsa, kimga ruxsat bergan, o'sha ruxsat bergan o'rindagi odam bo'lsa foydalansin ruxsatdan. Bu ham sunnat bo'ladi. Xo'p, walakinnahu asa'a bi tarkihi al-iqtida'a bi Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Mana ochiq aytayaptilar. Rasulullohga ergashishni tark qilganligi uchun bu odam gunohkor bo'ladi, yaxshi ish qilmagan bo'ladi. Asa'a degani bu yerda gunohkor bo'ladi deymiz. O'zi aslida sunnatni xilof qilishlik azoblanadigan gunoh emas. Lekin xatarli narsa. Falihzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Qala thumma yatawajjahu ila Arafat fayuqimu biha. Keyin Arafatga qarab ketadi va Arafatda turadi. Biz rivoyat qilgan narsa uchun Nabiy sallallohu alayhi vasallam bomdodni o'qidilar, Arafatga chiqib ketdilar degan hadisda aytgan narsani aytayapti. Hada bayanul awlawiyya. Bu avlaviyatni bayoni. Ammo agarda amma law dafa'a qablahu jaza.
undan oldin ham Arafatga qarab chiqib ketsa bo'ladi, li'annahu la ta'allaqu bihadhal maqomi hukmun. Bu maqomda bir hukm ta'liq topmaydi. Yana o'sha gap keladi. U hukm ta'liq topmaydi, nuzuk ta'liq topmaydi deganligi bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qilganliklari bordi bu yerda. Rasululloh Makka'dan qachon chiqdilar? Minoga qachon bordilar va Minoda 5 ta namoz o'qidilar. Minoda peshin, peshindan boshlab o'qidilar, peshin, asr, shom, xufton, ittis kuni bomdod, Arafa kuni bomdodini o'qib, bomdoddan keyin Arafa tog'iga qarab chiqib ketdilar. Arafa tog'iga chiqdilar, keyin Arafatda turdilar. Ana shunday Rasulullohnikiday qilib turib bajarish kerak. O'zi umrida bir marta qilinadigan ibodat bo'lgandan keyin, bu farz ibodati bo'lgandan keyin. Qala summa yatawajjahu ila Arafat fa yuqimu biha bunaytiga. Qala fil asl, asl kitobida Imom Muhammad aytadilarki, asl deb qaysi kitobda aytamiz dedik? Mabsud, Imom Muhammadni Mabsud kitoblari aslida aytdilarki, va yanzilu biha ma'an nas. U Arafatga odamlar bilan birga borib tushadi. Hammadan oldin borib o'tirmaydi. Li'annal intibada tajabbur, chunki ajralib olishlik bu katta katta ko'rsatish o'zini. Tajabbur degani manmansirash. Odamlardan elda ayniqsa bo'lib turib, hamma yurgan joyda yurmas, yurmaslik. Odamlardan oldin borib olish, yaxshi joyda egallab olish borib. Wal halu halu tadarru. Mana shuni esdan chiqarmaslik kerak-da. Holat nima holati? Tazarru holati. Inson o'sha ihromda bosh yalang bo'lgan holatda, ikkita lattaga o'ralgan holatda bo'lgandan keyin odamlardan farqli bo'lib o'zini ko'rsatmaslik kerak. Odamlardan farqli bo'lib ko'rsatmaslik kerak-da. O'sha tazarru holati bo'ladi. Wal ijobatu fil jam'i arja. Nima jamda ijobat qilishlik umidliroq, ya'ni jamda degan jamoat bilan odamlarning ichida duo qilsa bu ijobat qilishlikka umidliroq bo'ladi, ya'ni xalq bilan birga bo'lish kerak demoqchi. Vaqila muraduhu an la yanzila ala at-tariq. U kishi yana aytilganki, u kishining maqsad demoqchi bo'lganliklari yo'lga tushib olmasin, kayla yudayqa ala al-marra, o'tuvchilarga torqib qo'ymaslik uchun. Haqiqatan shu narsa hozir ham bor. Nimada Arafatdan tushib, shom namozidan keyin Arafatdan tushib ketiladi. Bilasizlar, Arafatda peshin namozidan boshlab to zavoldan keyin turiladi, quyosh botguncha. Zavoldan keyin quyosh botgan, peshin bilan asrda jamlab o'qilinadi. Quyosh botgandan keyin to'p otiladi, to'p o'sha alomat bu. Bu deganiki, imom hajda imomi, mavsumda imomi tushib ketdi degani. O'shandan keyin odamlar keyin guruh bo'lib hamma jamoat u tushib kelaveradi. Endi siz kelguncha kimlardir kelib egallab, hali chodirlarni qurib olgan, yo'lga chodir qurib olganda. Bu yoqdan xalq kelyapti, yo'lga chodirlarni qurib olgan, o'tib bo'lmaydi. Tiqilinch, xotinlar, bolalar ana shunday aralash bo'lib turib, oxiri keyin odamlar katta oqim haligi chodirlar ustiga qarab yurvardi. Ichida odamlar qiychuv bo'lib qoldi, ichida odam yotgan ekan. Bir galib kirib, yo'lga chodir qilib kirib yotib olganda. Man jazosi odamlar bosib ketyapti ular kelib turib. Mana shu narsa bo'lsa kerak maqsadi deyapti-da, o'sha oldin kelib turib hammadan ajralib egallab olmasin degani, yo'lni to'sib nima qilmasin. Shu narsani fahmini ko'p odam tushunmaydi-da. O'zimga bo'lsa degan tushuncha bilan men qiynalmay o'zim olishim kerak hamma narsani degan tushuncha uni yo'qotish kerak. Hajga borgan odam tazarru holatida jamoatda ichida duo qilib, hamma joyda shunday, Minoga borasizmi, Arafatga borasizmi, Arafatdan keyin Muzdalifada, Muzdalifada keyin u yerda duo qilib o'sha kechasi yotadi. Muzdalifada bomdodda o'qigandan keyin yana duo qiladi to kun sarg'aygancha. Kun chiqay deb sarg'ayib qolgandan keyin Minoga qarab ketadi. Bir nima bo'lsa, inshaalloh bir maket bo'lsa, bir Abdullojon keyingi darsda yana bir tushuntirsak yaxshi bo'lar ekan shuni. Maketimiz bor-a, shunaqa nima. Nima qilib turib tushuntiramiz-da Muzdalifa nimalar, mana shu nimani ustida tushuntirsak bo'ladi, stol ustida. Xo'p. O'zi hajga bir borgan, bormagan odam bo'lsa tushunish qiyin, esdan chiqib ketaveradi. Bir bormaguncha odam bu hali Muzdalifa desa, boshqasa tasavvur boshqacha bo'ladi-da odamda. U toqqa chiqib ketadi, bu toqqa chiqib ketadi desa, odam tasavvur qila olmaydi. Xo'p. Qala va idza zalati shamsu yusalli al-imamu bin-nas. Agar quyosh zavolga ketsa, imom odamlar bilan namoz o'qiydi, peshin bilan asrda o'qiydi, jamlab. Fayabta deyu bil xutba, xutba bilan boshlaydi. Fayaxtubu khutbatan yuallimu fiha an-nasa al-wuqufa bi-Arafa. Unda xutba qiladi, unda odamlarga Arafatda turishni o'rgatadi. Eng asosiy narsa
Arafatdagi asosiy narsa Allohni eslash, zikr. Alloh taolaga duo qilish. Juda bir sanoqli bir umrda bir nima lahzalari bu. Inson o'sha holatlarda dunyoyi oxirati uchun duo qilib, so'rab foydalanib qolgan odam juda katta bir foyda bir bozoriga kirganday bo'ladi. Odam haligi bozorga mavsumga kirib foyda qilaman degan odam juda katta-katta millionlar foyda qilib chiqishi mumkin. Bo'lmagan odam o'sha yerda o'tgan odamlarga, qaytgan odamlarga tomosha qilib, odamlarni qarab hech narsasiz quruq bo'lib chiqishi ham mumkin. Arafat ham xuddi shunday. U yerda Alloh taoloning rahmati yog'iladigan kun, odamlar katta jamoat bo'lib turib duo qiladi. Hatto ba'zi salaflarda aytadiki, agarda shuncha odam yig'ilib bitta baxil odamni eshigiga borib so'rasa, har qancha baxil bo'lsa ham berib yuboradi. Alloh taolo akramul akramin bo'lgan zot buncha odam yolvorib so'ragandan Alloh bermay qo'ymaydi. Bermay qo'ymagan hech kimda. Hatto ba'zilar farzandi shol bo'lgan farzandini Arafatga olib chiqib duo qilib, farzandi yurib ketgan. O'sha Arafatga olib chiqib nima bo'lgan holatlari bo'lgan. Ko'p bunaqa narsalar. Foydalangan odam uchun juda katta imkoniyatda bu Arafat nimalari joylari. Val Muzdalifa va Ramiyal Jimar va Nahr va Halq va Tawaf majlislarni o'rgatadi. Muzdalifada turishdi. Muzdalifani va tosh otishlarni, nahrni qurbonlik hukmlarini, halq soch olish, qisqartirish kerak bo'lsa va tawaf ziyoratini o'rgatadi. Chunki o'shandan keyin boshlanadi bular hammasi. Bundan keyin boshlanadi. Yaqtubu khutbatayni yafsilu baynahuma bi jalsa. Ikkita xutba qiladi, orasini bir jalsa bilan uzadi, xuddiki jumadagiga o'xshab. Hakaza fa'alahu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shunday qildilar. Imom Malik rahimahulloh aytadilarki, yaqtubu ba'da salat. Namozdan keyin xutba qiladi degan ekanlar. Namozdan keyin xutba qiladi, li'annaha khutbatu va'zin va tazkir. Chunki bu eslash, pand nasihat qilish, eslatish xutbasi xuddi itni xutbasiga o'xshaydi. Hozir bizda mazhabda qayta qilinadi deyapti buni. Namozdan oldin, xuddi jumadagidek. Namozdan oldin qilinadi desa, bu kishi namozdan keyin qilinadi deyapti. Valana marvoyna bizni dalilimiz rivoyat qilgan hadis Jobirda hadisi Muslimdagi. Vali annal maqsuda minha, chunki undan maqsad manosiklarni ta'lim berish. Val jam'u minha jamlash ham o'shalardan manosiklardan jamus salatayn. Namozni jamlash ham o'sha manosiklardan bo'lgandan keyin ta'lim undan oldin bo'lish kerak demoqchida. Jamlashni qachon o'rgatadi? Jamlashdan oldin o'rgatadimi? Demak, namozdan oldin xutba qiladi degan chiqadi bu. Va fi zohiril mazhabda keladi, idza sa'ida al-imamul minbar fa jalas, agar imom minbarga ko'tarilsa va o'tirsa, ko'tarilib minbarga chiqib o'tirsa, muazzinlar azon aytadi, xuddi jumadagiga o'xshab. Va an Abiyus Abu Yusuf rahimahullohdan naql qilinadi, annahu yu'azzanu qabla xurujil imam. Imom minbarga chiqishdan oldin azon aytiladi deb kelgan ekan. Va anhu yana Abu Yusufdan keladi, annahu yu'azzanu ba'da al-khutba. Xutbadan keyin azon aytadi deb. Sahihi biz zikr qilgan narsa, ya'ni xuddi jumadagidek. Imom minbarga chiqqandan keyin azon aytadi, chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam chiqib tuyalarni ustida to'g'ri o'tirib olganlardan keyin azzanal muazzinun bayna yadayhi. Muazzinlar Rasulullohni oldilarida azon aytdilar. Bu azon o'sha peshinda azoni. Peshin bilan asrga bo'lgan bitta azon va ikkita iqomat bilan peshin bilan nimani jamlab o'qiganlar azon aytgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutba qildilar deyapti. O'shandan keyin namozni jamlab o'qidilar. Va yuqimul muazzin ba'da al-farog'i min al-khutba. Xutba tugagandan keyin muazzin iqomat aytadi. Yannahu awanu shuru'i fi s-salah. Chunki bu namozga kirishish vaqti bu. Xuddi jumaga o'xshaydi. Fa ashbahal jum'a. Qala va yusalli bihim az-zuhra val-asra fi waqti az-zuhr. Odamlar bilan peshin va asrda o'qiydi, zuhr vaqtida bir azon va ikki iqomat bilan. Bu naqlul mustafiz kelgan, ya'ni bu juda katta bir naql kelgan bundan. Har tomondan keladigan naql kelgan. Robiylarning ittifoqi bilan bil jam'i bayna salatayn, ikkita namoz o'rtasini jamlash. Bu narsa ittifoqiy masala endi bu. Namozni jamlashda Hanafiylar ham shunda ittifoq bo'lgan joyi yerda. O'zi asli mazhabda shundan boshqa joyda namozni jamlash yo'q deyiladi. Namoz vaqtida farz qilingan. Inna salata kanat alal mu'minina kitoba mawquta. Namoz vaqtli farz qilindi degandan keyin namozni o'zini vaqtida o'qish kerak hammasini. Imomatu Jibril hadisi ham shunga dalolat qiladi. Mana shu namoz vaqtlari deb ko'rsatib berganliklari
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bundan boshqa joyda jamlagan. Masalan, men Termiziyda boshqa hadislarda keladi, Rasululloh safarda jamlaganlar namozlarni. Bularni olmaganligining sababi bu o'sha qat'iy narsaga bu teskari kelyapti, o'sha uchun olmaymiz deb olishmagan. Bu bo'lsa Arafatda o'qigan nimasi qat'iy yo'lida yuradigan jam'ul mustafiz rivoyat qilgan narsa. O'sha uchun mazhabda bu olingan, Arafat va Muzdalifada jamlash olinganda bundan boshqa joyda olmagan. Boshqa joydagilarni jamlash uchun jam'ul suvar yiqib turib jamlaymiz. Jam'ul suvri masalan namozni kechiktirib turadi-da, oxirgi vaqtiga borib asr peshinda o'qib, o'zi o'qib bo'lguncha asr vaqti kiradi, keyin asrda o'qiydi, ko'rgan odam jamladi deydi. Lekin aslida ma'noda jamlagan bo'lmaydi. Ya'ni suratda jamlagan, lekin ma'noda jamlagan bo'lmaydi. Har namozni o'zining vaqtida o'qigan bo'ladi. Bu mazhabdagi nimasi shu, ixtiyor qilingan fatvo shu. Va fima rawa Jabir roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda keladi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam bitta azon va ikkita iqomat bilan ikkalasini o'qidi, peshin bilan asrda o'qidilar deb kelgan. Summa bayanuhu annahu yu'adhdhinu lidh-dhuhri va yuqimu lidh-dhuhr. Keyin uni bayoni shuki, peshin uchun azon aytadi, peshinga takbir aytadi, keyin asrga takbir aytadi. Chunki asr o'zini ma'hud vaqtidan oldin o'qilinadi, ado qilinadi. Fa yufradu bil iqomati i'laman lin-nas. Odamlarga bildirish uchun iqomatni nima qiladi? Alohida aytadi. Ya'ni birdan aytib, masalan, peshindagi rakatini o'qib, undan keyin birdan nimani asrni o'qib yormaydi, o'rtada takbir aytadi. Odamlarga bildirish uchun ham sunnat shu o'zi aslida, o'zi sunnat shu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jamlaganlarida shunaqa qilib jamlaganlar. Asr peshinda o'qidilar, keyin yana muazzin iqomat aytadi, turib asrni o'qiganlar. Vala yatatawwa'u bayna solatayn. Ikkita namoz o'rtasida nafil o'qimaydi. Peshin bilan asr o'rtasida tahsilan li maqsudil wuquf. Wuqufni maqsadini hosil qilish uchun. Wuqufni o'sha nimada Arafatda turish maqsadi. O'zi asli Rasululloh o'qimaganlar desa yana ham yaxshi javob bo'ladi bunga. Yana ham ko'ngil xotirjam bo'lish uchun aytilgan gapda endi bu. Tushunish uchun, ya'ni aslida nima uchun namoz jamlandi degan narsaga ham javobida aytiladiki, chunki namoz bilan mashg'ul bo'lishga ko'p vaqt ketadi, jamoat bo'lib yig'ilib, masalan, peshinga yig'ilsak, undan keyin yana asrga yig'ilsak, o'zi ozgina vaqtimiz bor. Zavoldan keyin quyosh botguncha duo qilib qolishimiz kerak. Mana shu paytda ikkosini jamlab olgandan keyin uzun vaqt bo'ladi duo qilishga. Haqiqatan peshindi vaqtida peshin bilan asrda o'qib olsangiz, shu bilan u quyosh botguncha duo qilasiz keyin. Sunnat shu o'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shunday qilganlar. Demak, ikkita namoz o'rtasida nafil o'qimaydi. Arafatda turish maqsadini hosil qilish uchun. Hozir turish maqsadi nima dedik? Duo, zikr. Vali hadza quddima al-asru ala waqtihi. Shuning uchun ham asr vaqtidan oldinga o'tkazildi. Falaw annahu fa'ala fa'ala makruhan. Agar bu odam qilsa makruh ishni qilgan bo'ladi. Va a'ada al-adhana lil-asr fi zohir riwaya. Ya'ni shuning uchun ham deyapti, vali hadza quddima al-asru ala waqtihi. Asr vaqtidan oldin nima qildi? Falaw annahu fa'ala, agar shunday qilsa, ya'ni nima qilsa? Nafl o'qsa makruh ishni qilgan bo'ladi. Va a'ada al-adhan va asr uchun azonni qaytaradi zohir riwayada. Ya'ni agar o'rtada nafl o'qib kechiktirib yuborsa, asrdiga keyin azon aytadi deyapti. Zohir riwayada shunday kelgan. Xilofan lima ruviyan Muhammad rahimahullohdan rivoyat qilgan narsaga xilofan. Imom Muhammaddan rivoyat qilingan narsada yo'q, azon aytmaydi degan. Chunki tatavvu' bilan, nafl bilan mashg'ul bo'lishlik yoki boshqa amal bilan mashg'ul bo'lish bu azonni, birinchi azonni favrini uzib qo'yadi. Fa yu'iduhu lil asr. Shuning uchun ham asr uchun qaytadan qiladi. Ya'ni azon sovib qoladi degan gap bor-ku. Takbir sovib qoladi, favri ketib qoladi degan narsa. Favri degani qanday tushunamiz? Haligi bir amal uchun, masalan, namoz uchun takbir aytilinsa, keyin suhbatlashib o'tiraversa, u takbir nimaga aytildi? Namoz uchun. O'sha aytilgan nimasi ta'siri ketib qoladi-da, favri ketib qoladi degan gap bu. O'zi aslida sovib qoladi degan narsani o'zi xalq, omma xalqqa shunday tushuntirilganda, lekin ehtiyoj uchun bo'lsa, ba'zan masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir marta namozga turganlarida takbir aytilgan, shunday namozga turganlarida janobat bo'lganliklari esiga tushib ketgan. Namozda turganliklar. Keyin janobat qanday? Rasululloh uyqudan bo'lmaydi, bilasizlar janobatini. Keyin kirib ketib, joylaringda turinglar dedilar-da, kirib g'usl qilib chiqdilar, sochlaridan suv oqib turgan edi degan. Chiqib o'sha joyda namoz boshladilar yana. Azon takbir sovib qoldi, qaytadan aytinglar demaganlar.
endi ba'zida mana shunaqa holatlar bo'lib qolsa ham bu narsa, masalan imomni torati bo'lmay qolsa, toratim yo'q edi desa, takbir etilgandan keyin borib torat qilib kelsa, qaytadan takbir etilmaydi, yetadi o'sha nimasi. Ammo umumiy holatda masalan azon takbir aytilsa, masalan o'shandan keyin qilish kerak ibodatni. Takbir o'zi shu uchun aytilgan, o'sha uzoqlashib ketib qolsa orasi sunnatga xilof bo'lgan narsa bo'ladi. Yana bu narsa shu avvalgi azonni favrini uzib qo'yadi degani, o'sha azon sovib qoladi deb ommani tilidagi aytilansa shunday bo'ladi. Fayu'iduhu lil asr, asr uchun yana azonni qaytadan aytadi. Fa in solla bighayri khutba ajza'ahu, agar xutbasiz namoz o'qisa ham bo'laveradi, chunki bu xutba farz emas, farz emas, bu mustahab. Imom odamlarga bir ta'lim berish uchun, va'z uchun, eslatish uchun aytgan narsa edi. Qala va man solla zuhra fi rahlihi wahdahu, va agarda kimda kim peshinni o'zini joyida, rahl degani men nimadagi Arafatdagi turgan o'zini o'rni joyi, jamoatga kelib turib nima qilmay, o'z yuklarini, yuk taqlarini tushirgan joy, o'zini joyida peshinni yolg'iz o'zi o'qisa, asrni o'zini vaqtida o'qiydi Abu Hanifada. Ana bu odam jamlay olmaydi. Sahobayn aytganki, ular o'rtasini munfarid ham jamlaydi, chunki Rasululloh jamlaganlar, buni jamoat bo'lsa ham jamlaydi, yolg'iz bo'lsa ham jamlaydi dedi. Chunki jamlashni joizligi bu vuqufni uzunligiga hojat borligi uchun. Vuqufni uzunligi degani o'sha nimada uzun vaqt bo'lsa ko'proq duo qiladi. Arafatda turishni vaqti uzun bo'lishligi uchun edi. Val munfaridu muhtajun ilayhi, yolg'iz o'qigan odam unga muhtoj, baribir unga jamoat bilan o'qisa ham o'shanga muhtoj, yolg'iz o'qisa ham o'shanga muhtoj, uzun vaqt duo qilishga. Shuning uchun ham bir o'zi o'qigan odam bilan jamoat bilan o'qigan odamni farqi yo'q deyap sohibayn. Abu Hanifa bo'lsa jamoat bilan o'qisa jamlab o'qiydi, agar yolg'iz o'qisa deyapti rohlida. Yolg'iz o'qisa peshinda o'qigandan keyin asrda o'zini vaqtiga borib o'qiydi, jamlash yo'q. Abu Hanifani vajhi shuki, aytgan gaplarini, annal muhafazata alal vaqt fardun bin nusus, vaqtga rioya qilishlik, qilish bu nususlar bilan farz bo'lgan. Vaqtga rioya qilish nususlar bilan farz bo'lgan. Fala yajuzu tarkuhu, buni tark qilish, ya'ni bu vaqtiga rioya qilishni tark qilish joiz bo'lmaydi, illo shariat nima bilan kelsa o'sha holatida bo'ladi. Va huval jam'u bil jama'ati ma'al imam, bu imom bilan birga jamoat bilan jamlash. Va taqdimu li siyanatil jama'a, taqdim bu jamoatni siyonati uchun edi, ya'ni saqlash uchun edi. Ya'ni taqdim degani asrni taqdim qildi-ku, peshin vaqti peshinda o'qigandan keyin asrni o'zini vaqtidan nima qildi, taqdim qildi, oldinga o'tkazdi. Li'annahu ya'suru alayhimul ijtima'u lil asr ba'dama tafarraqu fil mawqif, chunki odamlar mavqifga tarqalib ketgandan keyin, mavqifga ya'ni Arafat maydoni, Arafatda hamma har yerga tarqab ketgandan keyin yana asr uchun jamlanish ularga qiyin bo'ladi. La lima zakarahu, ular aytgan narsada emas, ular aytgan narsa nima, yolg'iz odam o'zini rohlida peshinda o'qib olsa undan keyin yana asrda o'qib olishiga qancha vaqt ketadi? Ishtima ketmaydi uni, yana o'zini vaqtida asrda joyida o'qib olaveradi. Izla munafata, chunki hech qanaqangi teskarichilik yo'q bu yerda, namoz o'zini vaqtida o'qiydi, man qilayotgan narsa yo'q. Keyin Abu Hanifada imom ikkala namozda ham jami'an, ikkalasida ham imom shart. Al imamu shartun fi ssalataini jami'an, ikkala namozda ham imom shart. Va qala Zufar rahimahulloh fil asri xossatan li'annahu huval mughayyiru an waqtihi, Zufar aytgan ekanki asrda xossatan imom shart, chunki u o'zini vaqtidan mug'ayyar, ya'ni o'zgartirilgani xossatan asr o'zgaryapti, peshin o'zini joyida bo'lyapti, shuning uchun ham unga kerak. Va mana shu xilofga ko'ra va ala hadzal xilof al ihromu bil haj, hajga ihrom o'rasham xuddi shunday, shu xilofga ko'ra. Ya'ni Abu Hanifa aytganki ikkalasiga ham ihrom shart degan, Zufar aytganki asr namozida shart degan. Ya'ni bu qachon ko'rinadi? Peshin namozida ihrom o'ramagan odam asrga ihrom o'ravolsa, asrga ihrom o'ravolsa o'sha jamlaydigan peshiniga, peshin ustiga asrda o'ra, ikkosi ham ihromda bo'lmadi-da, bittasida ihromda emas edi, undan keyin ihrom kirdi bu odam niyat qilib. Abu Hanifa aytayaptiki ikkosi ham ihromda bo'lishi kerak. Nima uchun Abu Hanifa bunday nimalarni aytgan? Chunki maqtuun bihi bo'lgan narsani o'zgartirgan holat qanday bo'lgan bo'lsa o'shanday bo'lishi kerak deydi, xuddi mahsiga mas tortganga o'xshagan. Masalan tahoratda oyoqni yuvishlik maqtuun bihi bo'lgan dalil bilan sobit bo'ldi, to'g'rimi? Endi mas tortishda kelayotgan bo'lsak,
ana shu oyoqni yuvishni o'rnini bosayotgan mas tortish, farzda o'rnini bosayotgan mas tortish rasulullohni davrida qanday kelgan bo'lsa o'sha holatda ushlashimiz kerak. Shuning uchun maqsi munaal bo'lish kerak, qattiq bo'lish kerak, safarga yarash kerak, ichi ko'rinmaslik kerak, nam o'tkazmaslik kerak degan shartlar shundan kelib qurilgan keyin. O'sha rasulullohni davrida qanday bo'lgan bo'lsa o'shanday bo'lish kerak deydi. O'sha holat chunki maqtuun bihini o'zgartiryapti. Xuddi shunga o'xshaydi juma. Juma namozi peshinda o'rniga o'tyaptimi? Shuning uchun peshin maqtuun bihi bo'lgandan keyin maqtuun bihini o'rniga o'tayotgan narsa Rasulullohni davrida qanday bo'lgan bo'lsa, o'shanday sobit bo'lish kerak. Misr bo'lish kerak degan, bitta jamoat bo'lish kerak, imom o'qib berish kerak degan gaplar shundan kelib chiqqan. Ya'ni maqtuun bihini o'rni. Bu yerdagi gap ham xuddi shunday bo'lyapti hozir. Namozni o'zi vaqtida o'qish farz, jamlayaptimi? Bu demak, o'sha farz bo'lgan maqtuun bihini o'zgartiryaptimi? O'sha holatda bo'lsa o'zgartira olamiz, bo'lmasa shubhalik bo'lib qolgan narsa bilan uni o'zgartira olmaymiz. Hozir keyingi gap yana ham shuni tushuntiradi. Vali Abi Hanifa rahimahulloh anna taqdima ala khilafil qiyas. Taqdim namozni oldinga o'tkazish, ya'ni asr hozir oldinga o'tkazilyapti-ku. Bu khilafil qiyasga ko'ra bo'lgan urifat shar'iyatuhu fima idha kanat al-asr murattabatan ala zuhri zuhrin muaddam bil jamaa ma'a al-imam. Qarang, o'sha bu uni shar'iyati bilindi nimada? Agar asr peshinda ustida tartib topgan bo'lsa, u peshin qanaqa? Jamoat bilan ado qilingan, imom bilan ihrom holatida, hajga bo'lgan ihrom holatida. Hajga ihrom bo'lgan holatida imom bilan peshin ado qilingandan keyin asr shunday o'qilgan fayuqtasaru alayhi. Mana shunga cheklaniladi. Ya'ni qanday kelgan bo'lsa, shundoq o'sha holatda qoladi deydi. Tumma la budda min al-ihrom bil hajj qabla az-zawal fi riwaya. Chunki Arafatni boshlanishi o'zi qachondan boshlanadi? Zavoldan keyin boshlanadi. Zavoldan keyin Arafat to quyosh botguncha Arafat tog'ida maydonda turadi. Demak, shunday bo'lgandan keyin zavoldan oldin hajga ihrom bog'lash kerak. Ihromni jamlanish vaqtidan oldinga o'tkazish uchun. Jam' deganda bu yerda maqsad nima? Arafat. Arafatda jamlanish, o'shandan oldinga o'tkazish uchun. Boshqa rivoyatda kelgan yuktafa bit taqdimi ala sala. Namozdan oldinga o'tkizsa bo'ldi deb kifoya qilingan, kifoya qilinadi deb kelgan. Ya'ni namozda o'sha peshin bilan asr jamlab o'qiydi-ku Arafatda. O'shandan oldin ihromda bo'lsa bo'ldi. Chunki maqsad u namoz. Maqsad namoz. Qala summa yatawajjahu ila al-mawqif fayaqifu bi qurbil jabal wal qawmu ma'ahu. Keyin mavqifga qarab yuzlanib ketadi. Mavqif ya'ni Arafat maydoniga qarab va tog' yaqinida turadi. Qavm ham u bilan birga turadi. Aqiba insirofihim minas sala. Namozdan qaytishlaridan keyin. Chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam mavqifga namozdan keyinroq bordilar. Aqiba sala, ya'ni namozni o'qidilar u Arafatga chiqdilar. Arafatdagi tog' Jabal Rahma deydi hozir. O'sha yerga chiqdilar. Val jabal yusamma Jabal Rahma deyiladi va mavqif bo'lsa mavqiful a'zam deb ismlanadi. Katta mavqif, ya'ni turadigan joy. Qala va Arafat kulluha mavqif illa batna urana. Arafat tog'ini maydonini vodiysini hamma joyi mavqif illa batna urana degan joy mavqif emas. O'sha joyda tursa Arafatda turgan hisoblanmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganliklari uchun Arafatda hamma joyi mavqif. Batna uranadan sizlar ko'tarilinglar, ya'ni yerdan o'tib ketinglar, turmanglar degani. Muzdalifani hammasi mavqif va Vodi Muhassirdan ko'tarilinglar, ya'ni turmanglar yerda. Vodi Muhassir ham Muzdalifaga kirmaydi. Hozir u narsaga katta-katta qilib tablo qilib yozib qo'yibdi. Bidayati Arafat, nihoyati Arafat deb yozib qo'ygan katta-katta nimalarda. Rasulullohni qarangki, Alloh taoloni bir nimasi, shariati, o'sha Rasululloh aytgan paytlarida u odam kichini ozgina bo'lganda yerda. Ozgina bo'lgan, masalan, Rasululloh bilan haj qilgan odamlar 114 mingcha odam haj qilgan deyiladi. 114 mingga yaqin odam haj qilgan. Endi hozir qancha bir katta miqdorda odam nima qiladi? Shu maydon o'shanga keyinga ko'payib ketishlikka nima qilinganda hammani sig'diradi qisqasi. Qala va yanbaghi lil imam an yaqifa bi Arafata ala rahilatihi va imomga loyiq bo'ladi Arafatda tuyasini ustida turishligi. Chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam tuyada turdilar, tuyani ustida turdilar. Agar oyoqlari ustida tursa ham bo'laveradi, piyoda bo'lsa ham. Hozirgi kunda Alloh alamin tuya minib turmasa kerak.
İmam degende maksat bu yerda hacda imomi. Her yili hacga bir imom tayinlanadi. O'sha imom go'yoki namozda imomidek. O'sha peshin asrda o'sha yerda namozni o'qib beradi, xutba qiladi kishi. Va shu birinchi Arafatda Muzdalifaga qarab ham shu birinchi bo'lib yuradi. Undan keyin odamlar ketadi bu hajda odoblaridan. Xo'p, agar piyoda tursa ham bo'laveradi. Avvalgisi afzalroq, lima bayyanna biz aytgan, bayon qilgan narsa uchun, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tuyani ustida turdilar. Rasululloh manosikni aksar qismini tuyani ustida bajarganlar. Chunki ko'rinib turish uchun odamlar hammasi Rasulullohga qarab ketavergan. Ularga bir u paytda gapirib tushuntirib bo'lmaydi. Rasululloh amalda ko'rsatib ketavergan, odamlar o'sha Rasululloh nima qilsalar shuni qilib ketavergan. Keyin xudu anni manasikakum deb aytganlar. Manasik ibodatlaringni mendan olinglar deb. Va yanbag'i an yaqifa mustaqbilal qibla. Qiblaga yuzlanib turishligi loyiq bo'ladi. Chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam mana shunday qilib turganlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, xayrul mavaqifi mastaqbilat bihil qibla. Turilgan joylarda eng yaxshisi qiblaga yuzlanib turilgan joy. Ya'ni qayerda o'tirsa ham qiblaga qarab turishligi yaxshi degan gap chiqadi bu yerdan. Lekin bu nimada aynan hadisda mana shu nimasida g'arib degan ekan Zaylai. Lianna Nabi sallallohu alayhi vasallam waqafa kazalik. Chunki Rasululloh mana shunday turdilar va mana bu hadisda aytdilar va yad'u va yuallimun nasal manasik. Duo qiladi va odamlarga manasiklarni o'rgatadi. Rivoyat qilingan narsa chunki Nabi sallallohu alayhi vasallam Arafa kuni duo qilardilar, qo'llarini cho'zgan holatda. Xuddiki miskin taom so'rovchiga o'xshab. Miskin taom so'rovchida Alloh taolaga yolvorib, aynan o'sha bu holat yolvoradigan Alloh taolaga duo qilib so'raydigan holat. Va yad'u bimasha, xohlagan narsasi bilan duo qiladi. Agar ba'zi duolar bilan asarlar kelgan bo'lsa ham, va in varoda agar kelgan bo'lsa ham, lekin ma'sur duoni qilishligi albatta afzal ma'sur duolar. Biz uni tafsilotini mana bu kitobimizda keltirganmiz. Uddatun nasik fi iddati min al-masalik min al-manasik degan nomlanmish unvonlangan kitobimizda keltirganmiz. Alloh taolaning tavfiqi bilan. Xo'p, duoni Rasululloh qilgan duolarni qilish yana afzal. Eng duo ijobat bo'lishga yaqinroq. Lekin o'zi xohlaganday duo qilsa ham bo'laveradi. Ma'siyatni so'ramasa bo'ldi. Alloh taolada ma'siyat qilmasa duo qilaveradi. Duoni ishi keng ya'ni. Qala va yanbag'i lin-nasi an yaqifu bi qurbil imam. Odamlar imomga yaqinroq joyda turishi loyiq bo'ladi, chunki imom duo qiladi va ta'lim beradi. O'shanda odamlar fayau va yasma'u ular tushunib eshitishlari uchun. Va yana loyiq bo'ladi imomni orqa tarafida turishligi, bu qiblaga qaragan holda bo'lish uchun. Bu afdaliyatni bayon uchun shuni qilish kerak degan emas bu. Endi hozir unday qilish iloji ham yo'q, boramaysiz ham, yerda ko'rmaysiz ham. Juda ham odam ko'payib ketgan, chunki Arafatda hammasi mavqif biz aytgan narsa uchun. Qala va yustahabbu an yaghtasila qabla al-wuqufi bi Arafa. Arafatda turishdan oldin g'usl qilishligi mustahab va duoda ijtihod qiladi, juda ham qattiq tirishib duo qiladi. Ammo g'usl qilish bu sunnat, vojib emas. Agar tahorat bilan kifoya qilsa ham bo'laveradi, xuddiki jumadagi va ikkita hayit va ihrom paytidagi kabi. Ammo ijtihodga kelsak, ya'ni tirishib duo qiladi degani, chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam mana shu o'rinda ummat uchun duo qilishlikda juda qattiq nima qildi, ijtihod qildilar, tirishdilar. Fastujiba lahu va Rasulullohning duolari ijobat qilindi, illo qonlarda va mazolimlarda ijobat qilinmadi. Ya'ni qon va mazolimlarda albatta odamlar javob beradi. Kimki agar qon to'ksa, qiyomat kuni javob beradi, birovga zulm qilgan bo'lsa, albatta javob beradi degan. Keyinchalik o'sha ham ijobat qilindi. Ya'ni ijobat qilindi degani qanday tushunamiz? Qonlarda va mazolimlarda, masalan, bir odam qon to'kkan bo'lsa, yo zulm qilgan bo'lsa, qiyomat kuni Alloh uni kechiradimi desa, Alloh kechirsa agar haligi mazlum odamni Alloh o'zi tarafidan rozi qilib buni kirgizib jannatga. Lekin u mazlumni haqqi olib beriladi. Hali mazlumga Alloh taolo katta bir narsa va'da qilib bo'ldi, senga buni beraman rozi bo'lgan desa, u albatta rozi bo'ladi. Mana bu narsa o'sha qon va mazolimlardagi ijobat qilganligi. Lekin bu yerda Arafatda shu ijobat qilinmadi deyapti. Qolgan narsalar ijobat qilindi. Va
talbiya aytadi fi mavqifihi sa'atan ba'da sa'a, turgan joyida vaqti vaqti bilan talbiya aytib turadi. Ya'ni vaqti vaqti bilan talbiya aytib turadi, chunki vaqt uzun vaqt. Peshin asrda bilan o'qib olgandan keyin shu bilan quyosh botguncha yerda duo qiladi, talbiya aytadi, o'zi ya'ni mashg'ul bo'ladi ibodat bilan. Malik rahimahulloh aytganlarki, talbiyani Arafatda turishi bilanoq talbiyani to'xtatadi degan. Arafatda turish bilanoq talbiyani to'xtatadi, chunki til bilan ijobat qilishlik rukunlarga kirish bilan mashg'ul bo'lishdan oldin bo'ladi. Rukunga mashg'ul bo'lish degani Arafatda turish bilan boshlandi. Ungacha labbayka deb til bilan labbay deb javob berib turish bo'lgan edi. Ya'ni ibodatga kirishgandan keyin bo'ldi, labbay deb til bilan aytmaydi, chunki fi'lan javob berib turibdi o'zi degani. Bizning vajhimiz, dalilimiz rivoyat qilingan xabarki, Nabi sallallohu alayhi vasallam talbiya aytardilar hattoki Jamratul Aqaba keyincha. Jamratul Aqabaga kelib kelishi bilan tosh otishi bilan to'xtatadi talbiyani. Bo'ldi, shu bilan talbiya tamom. O'sha tosh otish bilan tugaydi. Bizning nimada mazhabda shunday. Chunki talbiya unda hajdagi talbiya xuddiki namozdagi takbir kabi. Fayati biha ila akhir juz'in min al-ihrom. Buni ihromni eng oxirgi juzigacha olib boradi. O'sha ihromdan chiqishi o'zi o'sha shaytonga tosh otish bilan bo'ldi, ihrom tugaydi deganida. O'shandan keyin sochini oldiradi, qurbonlik qiladi. Qala va ida qorabati shamsu afada al-imam va an-nasu ma'hu ala hinatihim. Vallohu alam. Shu joyda nima qilaylik, to'xtaylik. Inshaalloh keyin joyda yana davom ettiramiz. Alloh subhanahu va taolo darslarimizni davomlik va barakotli qilsin. Va sallallohu alayhi va sallam va nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.